M6 Studio va Method Animation namoyish etadi. Kichkina Nikola. Ssenariy mualliflari Rene Gonsini va Jean-Jacques Simpi. Продюсерлер Натали Альтман, Атон Сумаш, Алексис Вана, Лилиан Эйш, Тарпас Чакраварти. Бастакор Александр Азария. Режиссер Арно Бурон. Юль харакаты қойдалары. Қана болалар жым. Бүгінгі дарс жадвалыға өзгертіріш кіріттік. Қойел! Аниан тәйірліген ел фасылары доғырсыздаге маруызаны кейінге қолдырш кетуғыр келеді. Бұ ажайып еңгілік. Лекен ұстаз қамын әрсе тәйір маруызан ва оны доскеге апыштыру үшін түгмәчі мұқтан қам алып келген мән кү. Маруызы паруызені еғыштар ерге тәй. Jim bo'linglar dedim. O'zingizni ahmoqlar deb tutaversangiz, ahmoqligingiz chaqolib ketasiz. Ishonchsizlarni qamoqqa tiqishadi. Buning uchun direktorimizni odamni chaqirtirish kerak, chunki u politsiyachi. Rufus dadan keldi. Turamiz. O'tiringlar. Bolalar, bu oy yo'l harakati xavfsizligi oyligi munosabati bilan janob politsiyachi sizlarga dars beradi. Dadangni kelishini bilarmiding? Yo'q. Mayli, sizlarni xoli qoldiraman. Umid qilamanki, politsiyachiga ham xuddi ustozga quloq solgandek quloq solasizlar. Omading bor ekan, qaniydi meni dadam ham bizga dars bersa. Biz bugun taramni qanday pishirishni o'rganamiz. Xo'sh, bugun yo'l harakat qoidalarini o'rgatuvchi inspektor sifatida sizlarni qiziqtirgan savollarga javob beraman. O'g'rilarni qamoqqa olganmisiz? Bunaqa kiyimni qayerdan olsa bo'ladi? Bolalarni ham qamashadimi? Odobsiz bo'lmanglar bolalar. Bo'lmasa grammatika o'tamiz. Ay, yo'q, avval men ma'ruzamni o'qib olay. Xo'sh, ko'rib turibman, hozir janjallashib qolasizlar. Shuning uchun ko'chaga chiqishni taklif qilaman. Mash qilamiz. Qo'ying. Inspektorning gapiga quloq solinglar. Oho, zo'r ku. Zo'r. Qo'ying. Xavotirlanmang, ularga qarab turishda sizga yordamlashaman. Shart emas, bolalar bilan ishlash unchalik qiyin emas. To'g'rimi? Narroq turmaksan, seni deb hech nimani ko'rolmayapman. Nima, bo'yin past bo'lsa men aybdormanmi, ha? Nikola to'g'ri aytdi. Bo'yi uzunlar, kaltalarni hurmat qilib orqada turish kerak. O'ta qol orqaga. Yo'q, o'zim hal qilaman. Politsiyada bunaqa to'polonlarni ko'rib pishib ketganmiz. Menga ber. Dada, bu meniki-ku. Olib qo'yaman. Uyda kechki ovqatdan so'ng olasan. Ko'rdingizmi? Tartibga qanday rioya qildirishni bilaman. Ishga kirishamiz, bolalar. Birinchi mashq. Qizil chiroq. Agar qizil chiroq yongan bo'lsa, to yashil chiroq yongunicha kutib turishingiz kerak. Jinoyatchilarni quvayotgan bo'lsangiz, qizil chiroqda to'xtashingiz shartmi? Mashina mixchilar ustidan yurib, shinasi teshilib qolsa-chi? Agarda siz chiroq o'chib qolsa-chi? Hoy, hoy, hoy. Bitta-bittadan savol bering. Mixchilar uning ustidan yurish kerak emas. Jinoyatchilarga kelsak, ularni payiga tushganimizda haligi politsiyachilar har qanday muammoni hal qiladi deb o'ylagandim. Xo'sh, bolalar, keyingi mashqqa o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, oldingizda chorraha turibdi. Dadam, chorraha eng xavfli joy. O'tayotgan paytda tez o'tib ketish kerak degan. Yo'q, chorraha xavfli joy bo'lgani uchun ham ehtiyot bo'lib o'tmoq kerak. Oltin qoida, o'ng tomoningdagiga yo'l ber. Demak, oyim bu qoidaga bo'ysunmaydi. Dadam doim men haq bo'lsam ham hech yo'l bermaysan deydi. To'g'ri. O'zi o'ng tomon bilan chap tomonning farqiga borasizlarmi? O'ng qo'lingizni ko'taring-chi. Nima? Nima bo'ldi? Yo'q, bolakay, sen chap qo'lingni ko'tarding.
Senga o'ng qo'lingni chap qo'ldan ajratishni o'rgataman. O'ng qo'lingdagi bosh barmoq chapga qaragan bo'ladi. Chap qo'lingdagi bosh barmoq esa o'ng tomonga qaragan bo'ladi. Ko'rdingmi? Juda ham oson. Alsiz. Alsiz, men aytaman. O'ng qo'l pichoq uchun, chap qo'l esa sanchqi uchun. Endi tushundim. Doim o'ng qo'limda qoshiq ushlayman. Ha. Qoilmaqom qilib tushuntirdingiz. Bo'ldi bolalar, yana mashg'ulotda davom etamiz. Ishonchim komilki, janob Bo'yon sizlarni velosiped bilan ta'minlaydi. Qo'yi! Zo'r! Ko'zimga qaranglar. Hamma ishni sekin, shoshilmasdan qilsa bo'ladi. Velosiped barchangizga yetadi, tushunarlimi? Qo'yi! Men eng tez yuradigan nolaman. Men esa savatchaligini unga pirogimni solib qo'yaman. Eng kattasi menga, chunki oyog'im uzun. Bu yerda faqat bitta baland bola bor. Uyam bo'lsa men, tushundingmi? Men tinchgina dedim, topalon qilsangiz velosiped ham yo'q. Qizlarnikini haydamoqchi emasdim. Meniki eski, tezligi ham past. Agar kim velosipedim haqida gapirsa, burniga mush tushiraman. Mana bu esa senga. Qolganlarga qo'shilib ol. Hatto farosi ham yo'q, dadamga arz qilaman. Nikola, oxirgisini ol. Lekin janob, velosiped qolmadi. Endi nima qilaman? Xullas bolalar, diqqat bilan qaranglar. Voy, dadang zo'r chizar ekan. Bolalar, qaranglar, chaqaloq kelyapti. Qo'y, Nikola, tagliging qani? Kim ustimdan kursa, mendan ko'radi. Maktabimiz hamkorlari doim xizmatga tayyor. Bolalar bog'chasidan velosiped so'rashimga to'g'ri keldi. Mayli, boshlashdan avval aytib o'tsam, yo'lda ko'pincha mana bu belgilarga ko'zingiz tushadi. Stop belgisi demak to'xta. Yo'l bering belgisi demak yo'l berish kerak. Kirish taqiqlangan. Boshqa yo'ldan ketinglar deganimi? Yo'q, yo'q. Kirish taqiqlangan belgisini ko'rdingizmi? Demak kirish mumkin emas. Senda kichkina velosiped bo'lgani uchun birinchi bo'lib yura qol. Yo'q, nega endi u? Shu ham adolatdanmi? Oy, Nikola, hamani ushlab turibsan. Yoqmayaptimi? Unda menikini ola qol. Yo'limdan qoch, erkak toy. Menga xalal beryapsan. Voy, toy. Oy, yo'q, men muhchalarim. Har qanday muammoni hal qila olasizlar, shundaymi? Mana, mening sharofatim bilan sinfdoshingizning velosipedida yana yura oladim. Marhamat. Voy, zo'r o'ylab topibsiz-da. Kvaterning omadi bor ekan. Politsiyada har qanday vaziyatdan chiqish yo'llari o'rgatiladi. Biznikini ham shunaqa qilib bera olasizmi? Nimadir deyotganmidingiz? A? Ana endi mashq qilishga qaytsak ham bo'ladi. Bolalar, hamma ichkariga tez. Hali ko'p yog'adigan ko'rinadi. Vaqt tanimli foydalangan holda tayyorlagan ma'ruzani o'qishni taklif qilaman. Yo'q. Sendan biroz so'rayaptimi? Sensiz ham zerikib ketyapmiz. Yo'l qoidalarini tushuntirish ishlari nima bo'ldi? Yomg'ir xalal berib qoldi. Endi sinfda davom ettirasizlarmi? Ha! Qo'ying! Bolalar, olg'a. Menimcha hammasi risoladagidek ketyapti. Yo'limdan qoch, erkak toy, yo'l ber. Nimadir deyishyaptimi?
sen yo'l berishing kerak. Endi ota-onamga aytaman, seni o'yindan chiqarishadi. Hoy, ikkalang. Hurmat, bu ham qoidalardan bittasi. Tushundim, janob. Yo'lda qochinglar. Kim yo'limdan chiqsa, ayab o'tirmayman. Qochinglar dedim. Hoy sen, tez yonimga kel. Nimalar qilyapsan, olsiz? Bir daqiqa shoshmanglar, buturbrodimni yeb olay. Unda yoningdan o'tib ketaman. Ko'zingga qarab yurmaysanmi? Kechirasiz. Jafro, sen haydashni bilmayapsan, yaxshisi piyoda yura qol. Uni qaraylar, ha? Meni haydovchim bor, xuddi dadamnikiga o'xshagan. Hozir dadamga aytaman, hammangizni ta'ziringizni berib qo'yadi. Tez pastga tush, Rufus. Bu yerda nima shovqin? Xonamda turib eshityapman. Xavotir olmang, janob direktor, hammasi nazorat ostida. Janoblar, yo'ldan qoching, qoching! Menimcha yo'l harakati qoidalari bugunga yetarli. Kun juda yaxshi. Omading bor ekan, Rufus, dadang bilan mazza qildik. 20 yillik faoliyatim davomida birinchi marta bunaqa holga tushdim. Bugun bolalar o'zini juda yaxshi tutishdi. Bolalarni tarbiyalash o'g'rilarni tutish degani emas. Hoy, hammangiz biznikiga mehmonga borsangizchi? Qo'yi! Dada, bolalar biznikiga borishadi. Maylimi? Ajoyib fikr. Dadang bizni ko'rib yana xursand bo'ladi. Film Madaniyat va ma'rifat telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.